Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Hozir keyingi jangni ko'rsatamiz. O'zbekiston va Qirg'iziston jangi. Marhamat. Mana bizdan bo'lajak sportchimiz. Jangni tomosha qilamiz diqqat bilan qadrli do'stlar. Agar videorolik yoqsa like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Mana shunday janglar har kuni jonli efirda to'g'rima-to'g'ri qo'yib boriladi. Hech qanday ko'chirma emas. Tomosha qilamiz, juda ham kuchli jang. Qara. E'tibor qara. E'tibor qara.
qadrli do'stlar, bu jang qayd etilmaydi, qaytmaydi. Кеси, э, где ты можешь? Капай огин не вас, сучка. Второй где? Жопа попал. Второй где? Бля, не собирайтесь, дайте дышать, ребят, в таких случаях не... Ха, кадрли дослар, мана, джанг на хвала. Мумкун был маган зарба, ва ойок томыр ярылды, мана козларин көрділарин. Тасвирге чуруш мумкун емас, ва у Қырғызстанлығы есе бұрны синген деген малыматларге иге бол. Яны ярылген, яки синген. Jang mana shunday xavfli vaziyatlarni ko'rsatadi. Bu jang qadrli do'stlar. Suv ke. Давайте задумаем, что делать. Вот, слушай, вот это, знаете, еще сюда и оно.